Port bu Alaska shtati asosan 49-chi shtat hisoblanadi. Shtatlar ichida va bu yerga misol uchun siz to'g'ri kela olmaysiz. Albatta Kanada orqali viza olib kirishingiz kerak. Bitta yo'li yoki mana shunaqa kemada kelasiz. Bunga ham baribir qo'lingizda qandaydir hujjat bo'lishi kerak bu yerga kelish uchun. Hozir mana biz yaqinlashyapmiz. Tepada bilmadim nimadir ko'rindi mana shunaqa uzoq tepada yana ham kattaroq qilamiz ekran. Ko'rindimi sizlarga? Menimcha ko'rindi. Mana hozir kemadan chiqdik. Biz Alaskaga qadam qo'ydik menimcha o'ylayman. O'zbekiston o'zim yoshimdagi ayollarda mana shu Alaska shahrida yashayotganlarga assalom deymiz. Biz bugun mana shu Alaskani Joseph Juno degan shahardamiz. Hozir shaharga kiramiz va shahar haqida ba'zi bir ma'lumotlarni sizlarga aytib beraman. Ketdik shahar ko'rishga. Mana bu kemada sizlarga uzoqdan tepalikda ko'rsatdim nimadir bor deb. Bu mana shu kanatniy daroshka deydi, ya'ni yo'l nima desak, arqon yo'l deymizmi o'zbekcha tarjimada. Va mana shu yerga kelib balkim bilmadim, balkim chiqarman, ko'raman. Lekin hozir biz kemadan tushib mana shu yerga qarab ketamiz. Va mana shu shahar, ya'ni Alaskani Juno shahri asosan 33,000 aholiga ega ekan. Bu shahar asosan mana shu Amerika Alaskani sotib olgandan keyin unga shahar maqomi berilgan. Va bu shaharda asosan bir paytlari juda ham nima desek, kuchli, juda ham mohir, juda ham qo'rqmas hindular yashagan, hindular qabilasi bo'lgan. Va bu ham hindular qabilasidan hozir qandaydir ba'zi bir kichkina-kichkina bo'limlar qolgan deb aytishadi. Lekin asosan bu yerda yashovchilarning soni, ya'ni yoshini aytmoqchiman, yoshi asosan shu 50-60 yoshlargacha ekan taxminan. Va yoshlar juda ham kam. Sababi boya aytganimdek, oldingi videolarda bu yerda asosan 9 oy qish va 3 oy bahor. Mana hozir shu yerdan chegaradan o'tamiz va mana shu ko'prikdan shaharga kiramiz. Kun juda ham ajoyib. Ba'zilar maykada, mana e'tibor bersangiz, futbolkalarda, ba'zilar issiq kurtkada. Ya'ni har kimni o'zini nima deydi? Tanasiga qarab, o'zini shu qanday havoni his qilishiga qarab turib kiyingan menimcha. Shunaqa bo'lsa kerak. Kelinglar, Juno haqida gaplashamiz. Juno asosan mana shu 1900-yilda Amerikaga qo'shib olingandan keyin birinchi shahar, ya'ni tan olingan shaharlardan bittasi. Alaska 49-chi shtat deb aytdik, shtatlar ichida. Va mana shu Juno'ni poytaxt deb tan olingan. Alaska shaharlarining ichida o'zi 5 ta shahar bor ekan, mana shu shahar ichida eng kattasi mana shu shahar hisoblanar ekan. Shu o'zini paytida juda ham ko'p bu yerda aytdim boya oldingi videolarda ham oltin konlar ko'p bo'lgan va bu yerga keluvchi insonlar juda ham ko'p bo'lgan, shu oltin qidirib keladigan. Va shularning ichida Josephine Judon degan inson bo'lgan. Mana shu inson shu yerga kelib birinchi marta mana shu oltinni qazib olish, ularni ish yo'lga qo'yish, bu ishni tashkil qilishda juda ham katta bir nima ekan jambozlik ko'rsatgani uchun aynan mana shu shaharni uning nomiga, ya'ni oltinning eng ko'p zapaslari mana shu shaharda bo'lgani uchun uning nomiga Josephine Juno deb, ya'ni Juno deb mana shu shaharga nom qo'yilgan ekan. Juno shahri asosan mana hozir bu yerda qaranglar, mana kichkina butkachalar qo'yib qo'yibdi, xonachalar. Bu yerda siz ijaraga avtobusga olishingiz mumkin shaharga chiqish uchun yoki mashina. Lekin mana shu Juno shahri sharqdan Kanada va Buyuk Britaniya bilan chegaradosh. Ajoyib ekan, xuddi bilasizlarmi nimaga o'xshatdim, qo'lini ominga ochib turgan
insonga o'xshatdim. Ajoyib shunaqa narsalarni ko'rish mumkin. Biz hozir mana shu jurnalni kartasiga yaqinlashamiz mana bu yerda. Welcome to shu shaharning ismi va Alaska Capital City debdi, ya'ni Alaskaning poytaxti deb yozilgan va kartada ko'rsatilgan shu yulduzcha bilan ko'rsatilgan joy Juno shahri bo'ladi. Yaqindan boramiz. Bu yerda ko'pchilik rasm yuqarkan istalik uchun mana shu yulduzcha bilan xaritada ko'rsatilgan. Juno'ning transportidan gaplashamiz. Bu yerda turgan mana bu avtobuslarning hammasi bu turistik firmalarning avtobuslari, ya'ni turistlarni shaharga olib boradigan avtobuslar. Lekin Juno'ning o'zida shahar ichida faqat 2 avtobus qatnar ekan. Ya'ni birtasi borib, bittasi kelib, faqat yakshanba kunlarigina 3 avtobus qo'yilar ekan. Katta yo'l trassa, mashina yo'llari faqat bitta, u ham shaharga olib chiqadigan. Mana hozir yo'l bo'ylab chetlab ketyapmiz. Qarang, juda ajoyib pastlari. Kichkina-kichkina do'konchalar. Tepasi uy albatta. Mana bu kemamizning rasmi va nimani aytsam ekan, bu yerda aynan mana shu yer o'zida brilliant taqinchoqlar ko'p ekan. Oltin. Sababi bu yerda o'sha aytishdi, haqiqiy brilliantlardan qilingan taqinchoqlarni olishingiz mumkin deb aytishdi, chunki aholiga aytgandek, oltin qazib chiqarish, brilliantlarni qayta ishlash mana shu yerda yaxshigina rivojlangan. Biz nima qilamiz? Kelinglar, bitta shu istalik sovg'a mollari sotiladigan do'konchiga kiramiz. Mana shu do'konchani hozir birgalikda tomosha qilamiz albatta. Albatta hamma turist shaharlariga o'xshagan narsalar turistlar bilan bo'lgani uchun menimcha qimmat bo'lishi kerak. Mana Alyaska deb yozib qo'ygan, kelinglar maykani ko'ramiz. Sifati yaxshi juda ham. Lekin menimcha narxi ham kerak. Mana 28.95. Bu degani 29 dollar. Bir narsani aytish kerak, faqat bu yerda taks olinmas ekan. Ya'ni ustama foyda olim, ustama qo'shimcha 26 dollar, 27 dollar degani. Kelinglar, mana bu Alaska stakanlarini ham ko'ramiz. Bosh narxini 5 dollar u. Mana qasiga xos ko'raylik. Kelinglar, 5.99 bu degani 6 dollar bu stakanlar. Mana bu esa termoschalar, buni ham narxini ko'ramiz. 29.95 30 dollar ekan mana shu termoscha. Bu mana shu kichkinagina sovg'a salon do'koniga kirdim va mana shu krushkani ham ko'ramizmi? Temir ekan, yengilgina, og'ir emas. Qo'sh narxi bizni narxi qiziqtiryapti. Narxini ko'rsating bizga. 14.95, ya'ni 15 dollar. Mana shu Alaska deb yozilgan temir krushkamiz. Alaska kepkalarini ham bitta ko'raylik. Yaxshigina chiroyli kepka ekan, orqasi setkada ekan. Oldi qalingina, narxi ham juda chiroyli. Qaranglar, 33 dollarga mana shu kepka. Mancha qimmat bo'lsa kerak. Alaskaning havosi sovuq deb aytdim. Shuncha mana bu yerdagi mana shunaqa qarang, ishlari mehdan qilingan. Narxini ham ko'ramiz. 94 dollar, 99, ya'ni 95 dollar ekan mana shu. Mana bu tapichkalarni ham ko'raylik, kelinglar. Tegilari baqvatgina ekan. Pullari ham baqvatgina ekan. 119, ya'ni 120 dollar. Endi aytayapman-ku, bu turistlar uchun mo'ljallangan shaharcha albatta. Mana bu tuflichalar ham chiroyli ekan, juda ham mehdan bo'lgan. Va do'konning o'ziga ham bir qaraylik, juda ham chiroyli do'kon. Ajoyib, ajoyib usulda qilingan. Bu yerdan chiqamiz. Mana shu do'konga kiraverishiga mana yozib qo'yishibdi. Natural, ya'ni haqiqiy, hammasi toza, shirsdan, ya'ni bo'lgan deyapti. Mana kiraverishiga mana shunaqa chiroyli lamachani qo'yib qo'yishibdi, qaranglar. Yumshoqqina lama. Mana hozir bitta tilla do'koni boshida ko'rsatyapman, qaranglar. Bu tilla. Mana shu qutisiga solib qo'yibdi, tilla bo'laklari va asosan tilla buyumlar. Boya aytdim, tilla juda ham bu yerda. Shu darajada ko'p.
mana bu chiroyli narsalar. Apaus, mana kokos desmi, mana shunaqa tillalar. Qaranglar, men hozir mana shu do'konga kirdim. Nima desamki, bu tti narsalarni tasvirlab berishga til ojiz. Juda ham, chunki hammasi boya aytdim-ku, sof oltindan, qiziqchilar uchun albatta mana shu ko'rsatyapman va tillalarning narxi agar buyumda bo'lsa 60-70 deb aytdi, lekin haqiqiy sof tillarni o'zi ham bor ekan. Ya'ni ishlanmagan. Ishlanmagan shunda slitka nima ekan? Quyma ravishdagi oltinlar ham bor ekan. Mana hozir mana shu yerda ishlaydigan bir qiz bor ekan, balkim shu bilan hozir gaplashamiz. Здравствуйте, добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте а еще раз. Такие. Ой, силикона. Вот мы приехали вообще не очень издалека, но издалека можно считать. Это Узбекистан, это входит в Центральную Азию в состав. Вот. У меня маленький есть это канал. Я иногда посещаю, где я бываю, показываю. И вот мимо пройдя, но это самый болезненный, самый такой нежный вопрос женщин. Это вот именно, как бы сказать, золото, да? Это касается и золота, и бриллиантов, и серьги, то, что мы носим. Вот. И знаете, что привлекло? Мне привлекло вот эти слитки именно, потому что изделия-то я видела очень красивые. Но слитки, вот слитки я первый раз вижу. Они вообще добываются здесь или откуда? С икона. Секунду. Это да, здесь. На Маунтинс. Это очень рядом. Это прям вот Аляска и Якон вообще очень рядом. И это натуральный, все натуральные 24 карата. То есть это не обработанное, ничего не добавленное. С земли вот так достали. Промыли. Да, промыли, ну, потому что грязное было. Ну а некоторые есть даже спорт внутри там застревает, вот белое. Вот там, если посмотрите, видите, на отшел. Внутри. Внутри белое. Спорт застревает. Вот как в этом джулере вот здесь лежит, как кольца И оно может вот так застревать там тоже. В золоте. В золоте как прям. Натуральный такой. Ну, я вот обратила внимание, вот сейчас мимо прошли очень много золота. Очень много. Очень много, да. Это от того, что. Валяс. Валяски. Самый... Да. А вы сами были, вот где добывают золото? Видели? Знаете, я там не была, но моя мама там была. Но а здесь, здесь в Джуна можно ехать, и такое, типа, как экскурсии есть, можно искать золото. Самое такое, как я по-русски забыла слово. Ну ничего. Ну вот смотрите, ой, знаете что? Я всегда забываю. Вот меня зовут Мавджуда. Ага. А вас как? Карина. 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 Ага. Очень приятно, Карина. Очень приятно. Это вот, видите, всегда так получается. С первого интервью, а потом знакомство. Да, меня. Конечно. Вот. Очень Карина, приятно. Вот все-таки очень интересно, вот столько золота, да? Да, очень это вот много. Как Джуна в Аляске в основном, знаете. Вот что здесь рядом такая маленькая. Потом мы покупаем и продаем. Аляска сама по себе, это население говорит на английском. Да. Вот. Но так как здесь раньше жили и поколения, ага. Поколение русских тоже было, вот очень много сохранилось. Да, да. А вы родились здесь или приезжали? Я сюда приехала в 13 лет. 13 Я лет? Я была 13 лет. Значит, вся родня здесь, родители? Родители, моя мама и две сестры здесь. Ну, они тоже здесь со мной приехали, мы там нету. Нравится вам? Очень нравится, очень хорошо, да. Только зимой, знаете, трудно, но я в Сибири родилась, так что мне нормально. Ну, конечно, 9 месяцев зимы. Да. 3 месяца только весна и как бы лето чуть-чуть. Это правда, да. Ну, вот смотрите, по России вы по родным местам скучаете или... Я скучаю, да. Я всегда с ними FaceTime, я с ними всегда разговариваю. Благодаря телефону сейчас все можно. Конечно, да. Я с ними вот только недавно разговаривала. Но я хочу поехать, а мне надо паспорт перенести. Сделаете. Да. Вот сделайте все, чтобы у вас все было хорошо, благополучно, Карина. Ну, как бы сказать, жить долго. Вам тоже, да. Конечно. Золотая дна, как бы говорится, да. Но самое главное в жизни у нас что? Самое главное здоровье, спокойствие.
И, конечно, удачи семье и все. Все живы были, родственники самое главное. Ну, вам огромное спасибо. Вам спасибо. Вот, знаете, что я хочу? Если время будет, когда-то вы если поедете в Россию, загляньте в Узбекистан. Я так хочу в Узбекистан. У нас очень хорошие места есть. Самарканд, Бухара, Хорезм. Ну, неописуемая красота, природа, все есть. Так у что приезжайте. Там же есть, да? Да. Горы, у вас горы там? Очень много, там да. Такие горы прекрасные. Так что, если будете, звякните, приезжайте. Конечно. Будете гостем хорошим. И еда там да. Такая вкусная. Да. У вас плов есть? Плов? Мой плов знаете? Плов это мой любимый. Надо у меня мама же. Вчера, кстати, его сделала. Плов. Жалко, жалко. Если было бы время, вот, могли бы пригласить. Но так мы как приехали, да. Сейчас не, сами-то приехали с Нью-Йорка. А в Нью-Йорк прилетели мы в Сиэтл еще. Сиэтл отсюда. У нас тоже далекий путь. Ну, конечно. Но я думаю, я это из первых узбечек, которые здесь были, на Алеске. Так что я рада, что познакомилась. И чистосердечно приглашаю вас. Приятно, приятно. Ну, очень приятно. Спасибо огромное. Спасибо. Я просто хотела, это забыла спросить, а вообще-то сколько стоит грамм вот это слитки? Грамм? 180. $180? $180. Доллар, потому что это чистые, без добавки золота. Да, 24 карата. А на изделие? Я не помню. Это не изделие, это у вас как бы идет слитки. Да. А если сделана она кольцом, она, наверное, чуть-чуть меньше, наверное. Да, да, конечно, потому что, но мы пытаемся, типа, настоящие прям наггетсы так взять, вложить в кольца. То есть это то, что наггетсы, они уже родимые? Да, это натуральное. Это натуральное, не искусственное. Вот, например, если вот такое, типа, да, посмотреть, вот это золото, это натуральное, да? Угу. А кварц, когда вы видите золото, то это infused, как в него, знаете, стреляют, ставят. Ставили, типа. Ставили. Угу. Да. Ну, огромное спасибо еще спасибо, раз за информацию. Ребята. Ждем вас в гостях. Мана шу қатардан ҳозир ман келдим, ҳаммаси тилла дугон экан. Энди шу Аляскани ўзи тилла билан чиқадиган жой. Лекин баш қатарда битта дугонни кўрдим, мана самовар бор экан, самовар. Самовари борлиги бу ерда бир пайтлари руслар кўп бўлган. Лекин ҳозир ҳам қолган. Бу ҳам ёдигорлик дугони. Endi nima ekan bu port shahar. Port shahar bo'lgani uchun asosan mana shu portda turistlar bo'lgani uchun keladiganlar ham mana shu turistlar uchun qilingan nima. Mana. Mana sizlarga yana bitta tilla do'konning vitrinasi. Mana bu ham xuddi shunaqa tilla hamma yotilla ekan. Boshqa joyga ham o'tamiz hozir. Xo'sh, nima desam ekan, mana bu yerda o'zimizni turk qardoshlarimizni ham do'koni bor ekan, hozir balkim shunga ham kiramiz. Mana bu kalitlar uchun nima deydi? Kalitlar uchun taqib qo'yiladigan bu ko'zmunchoqlar, o'zimiz bilgan tanish ko'zmunchoqlar, mana bu yerda turk lampalari bor ekan. Hozir kiramiz, ko'ramiz shu yerga balkim kirib ko'ramiz. Mana shu yerga kiramiz. Bismillah rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Oh, mana bu pelalarning chiroyligini qaranglar. Shu Bagamaga borganda ham shunaqa bir do'kon ko'rgan edik. Lekin juda ham chiroyli, juda ham tasvirlab bo'lmaydigan darajada juda ham chiroyli. Wow, mana bu qandillarni qaranglar. Mana bu qandillar. Qanaqa tasvirlab berish ham odam bilmaydi. Nihoyat chiroyli, nihoyat. Mana taqiladigan ko'zmunchoqlar. Mana shu yerda laganlarni qaranglar, chiroyligini. Juda ham chiroyli. Mana Alyaskadagi ko'p qavatli uylar chiroyli, juda ham chiroyli qurilgan. Mana yo'l, shahar ichi bu. Lekin bu yerda shu Alaskani shahari jo'nadi. Asosan milliy bog' bor ekan. Keyin milliy o'rmon, mana o'rmonlar uzoqdan ko'rinib turgan bo'lsa, kattaroq qilamiz hozir mana. Milliy o'rmon bor.
va bu yerda ko'rish mumkin bo'lgan narsalardan va tarixiy muzey bor ekan. Mana bo'yma aytdim-ku, bu yerda asosan yog'och hunarmandchilik rivojlangan. Qaranglar, yog'ochdan qanday bir chiroyli narsalar yasashgan, bo'ymakorlik yog'ochlari. Biz mana shu do'konga kiramiz. Bu do'konda asosan shu terini qayta ishlash, mo'yna, yog'ochdan qilingan narsalarni qaranglar, voy. Mana bular toza marmar. Marmardan bo'lgan oqayiq, chunki bu yerda hayvonlardan mana shu oqayiq, mana bu kulrang ayiq deymizmi, shu bor. Va albatta hamma narsa yo'q, hatto mana qarang, chaladigan childirmaga o'xshagan, ularning o'zini shamonlari chaladi-ku. Qabilada nimalardir bo'lganda chalishadi. Mana bular hammasi yog'ochdan qilingan yog'och buyumlari. Voy, ko'pligini bilani. Hatto o'zimiz matroshkalar ham, mana shu Rossiyan matroshkalarini ham qo'yishibdi. Chunki bir paytlar ruslar bo'lgan, hozir ham bor. Mana bu teri $295 ekan, mana shu teri, toza teri. Shunday nima qilingan va mana bu cholg'a asboblari xuddi bizning chindirmaga o'xshagan. Va taqinchoqlar yana kumushdan. Oy. Qaranglar, nimalar bor. Mana bu oq mo'ynalar. Haqiqiy oq mo'ynalar. Bunaqa rangi ham bor mana. Mana qaranglar. Bo'yinga taqish uchun. Ha, mana bu yerda ham shu tillardan qilingan. Mana shu mo'ynalar bir paytlari shu Alaskani kelinganda shu Rossiyadan kelgan savdogarlar mana shu mo'ynalarni ko'rib shu Alaskani qo'shib olishga Rossiya imperiyasiga qaror qilishgan va asosan Alaskani boyishiga mana shu mo'yna va tilla asosan mana shu yog'ochlari sababchi bo'lgan. Hozirgi kunda ham mana shu eng qimmatli narsalar mo'yna, tilla hisoblanadi. Mana shuni ham ko'rsatishga ko'p joyda borganda ko'rib qolaman. Ko'pincha hozir aynan mana shu Alaskani Juno degan shahar qanchalik uzoqdaligini ko'ramiz. Menimcha mana Nyu-York deb yozib qo'yibdi. Chunki biz Nyu-Yorkdan keldik. Nyu-York City'ning uzoqligi mana 2852 bo'lsa mil deb aytiladi uzoqlikda va bo'lsa mana Milan bor, Meksika bor, Dallas bor, Toronto bor. Chicago bor ekan, Sydney bor, London, Gollandiya bor ekan va yana qanday? Mana shu orqada qaysidir bitta davlat qolib ketdi. Tokio bor ekan. Hoy, Tokio albatta suv orqali kelmadi. Ajab emas, balkim bir kun O'zbekiston degan yozuvni ham shu yerda ko'rib qolamiz. Telefonlar albatta ishlamaydi. T-Mobile ham ishlamas ekan. Lekin men video olaman. Telefonlarning ishlashi biroz qiyinroq ekan bu yerda. Mana shu Juno shahri Alaskani poytaxti bo'lgani uchun ko'pgina mutsipalitet nimasi ekan. Shu tilim kelishmay qoladi deganda xafa bo'lmaysizlar. Davlatga tegishli bo'lgan tashkilotlar, maktablar, banitsalar, ba'zi bir korxonalar aynan mana shu shaharda, ya'ni poytaxtida, Alaskaning poytaxtida joylashgan. Va mana shu maktab, bog'cha, kasalxonalar hammasi bepul. Sabab aholisi juda ham kam. 33 ming aholi. Mana hozir tepadan pastga olib tushamiz. Bu yerda hammasi bo'lib, mana shunaqa yaqaro olib boraman hozir mana. Shunaqa odamchani kallalari bor ekan, lekin bu kallachalar bilasizmi qancha? 1600 ekan hammasi bo'lib va hammasi shu bolajonlarning qo'li bilan qilinib mana shu yerga qo'yilgan. Taxminan 4 metrga shu 2.5-3 metrli pano, shunaqa katta bir devor egallagan. Mana hozir mana shu tashkilotni oldidan o'tdik. Bugun bek
Lekin qiziq mana shu boyi o'yinchoqni ko'rsatdim. Va bu bilasizlarmi, mana uzoqdan rasmini ham ko'rib turdi. Ba'zi bir imkoniyati chegaralangan insonlar bilan ishlaydigan tashkilot ekan. Mana bu Tahari Tumen, bu qora tanlilarni erkinlik uchun kurashgan ayol, Edison, Beethoven, kompozitor, Einstein, eng mashhur va Goldbergning aktrisa bor. Hozir mana bu yerdan o'tamiz. Mana shu aktrisa ham o'sha o'zini vaqtida balki qandaydir bir o'zini yoshligida chegaralangan bir nimasi bo'lgan, lekin mana shular ham qarang, o'zini vaqtida shug'ullangani uchun yetuk insonlar bo'lib yetishgan. Mana shu hozirgi mana bu yo'lni ko'rsatdik bolalar uchun, mana bu yerda hozir knopkani bosib parovozchilarni chiqarib o'ynatildi, ko'rsatdik va biz ko'rsatgan mana shu pano ham mana shu kasal bo'lgan, kasal deb aytmaymiz, imkoniyati chegaralangan inson bolalarni qo'llari bilan qilingan mana shu devorga yopishtirilgan pano. Bu gul do'koni juda ham katta gul do'koni ekan, lekin mana shu yerda mana shu idishlarni qo'yibdi. Bu idishlar mana shu do'konda ishlaydigan ishchilarni o'z qo'li bilan yasashgan idishlar ekan. Qarang, bekor emas, ham gul ham idish yasab shu yerda chiroyli do'kon ekan. Marozni sotadigan do'koni. Mana marozni turlar. Mana kitob do'koni. Hamma yerdagidek kitob o'quvchi muxlislar ko'p. Mana bular tikinga qo'yib qo'yibdi tashqariga kitoblarni va ichkarida kitoblar juda ham ko'p. Mana shu kiraversaga kimsa ekan. Mana shunaqa narsa qo'yilibdi va bo'y baravar, yana bu yoqdan ham ko'ramiz. Mana va bilasizlarmi nima deb yozib qo'yibdi? Mamutga mana free books, ya'ni tikin deb yozib qo'yibdi. Shu yerdan ochamiz. Va mana kutubxona. Tekin kutubxona ko'chaga qo'yilgan. Xohlagan ishi shu yerdan kitob olib, o'zingizga bilan olib ketishingiz mumkin. Mana shu yerda eskidan qolgan, qaranglar, xuddi qanaqa qilinishini ko'rdik. Hozir menimcha bunaqa apparatlar qolmagan bo'lsa kerak, lekin bu o'zini tarixiy yodgorliklarini saqlab qolgan shu shaharlardan bittasi hisoblanadi. Hech narsani o'zgartirishmagan. Shahardagi eski narsalarni o'zgartirmagan sababi binolarni, mana shu ko'pgina joylarni sababi bu yerga turistlarni jalb qilish. Ya'ni turistlar qachon keladi? Ular qachonki mana shu avval qanday bo'lgan narsalarni ko'rish uchun keladi. Yangi hayotik narsalar ular hamma joyda bor, lekin aynan shunaqa o'zini qanday vaqtda bo'lgansa shundaylikcha saqlangan narsalarni ko'rish uchun turistlar ko'pincha keladi. Mana shu hozir bu yerga o'tamiz va Alaskani bayrog'ini boya gapirib o'tgan edim, shu bayroq haqida ozgina ma'lumot bermoqchi edim, lekin bayroq uncha yaxshi ko'rinmas ekan. Balkim boshqa biror joyda yana ko'rganda shu bayroq haqida sizlarga qiziqarli bir ma'lumotni aytib beraman albatta. Alaska, Alaska deymiz, sovuq deb o'ylaymiz, lekin shahar mana shunaqa chiroyli gullar bilan bezatilgan. Yoz, chunki hozir yoz va havo harorati taxminan 15, bizni gradusda o'lchasak 15 gradus. Mana shu Alaskaga keluvchilar uchun Alaskadagi Juno poytaxtin shaharini kartasini ko'rsatamiz. Mana shu qizil bilan ko'rsatilgan aylana shahari ko'chalari va buni biz mana 5 minutda aylanib chiqar ekanmiz. Masalan, asosiy ko'chasini. Agar biz 10 minut yursak, mana 10 minut deb qo'yibdi kartasida, unda biz muzeyga chiqamiz. Keyin bir ikkita art magazinlari bor bu yerda. Va cherkov bor ekan, bilan o'zini cherkov mana kapital deb qo'yibdi va 15 minut agar yursak, mana bu yerda 15 minut qo'yibdi. Biz endi shahardan umuman tashqariga chiqamiz. Bu yerda markaziy muzey va tarixiy o'rmon muzeylari bor. Bu endi shahardan tashqari 15 minut yursangiz shahardan tashqariga chiqib ketasiz, lekin mana shu 5 minut ichida mana shu Juno shaharini aylanib chiqish uchun bu keluvchilar uchun bir qo'llanma bo'lib qolsin. Transportlari juda ham ajoyib. Yashil, oq,
sarıp. O zaman şuraya 51 cent taşıyımız. Şu aparat ge. Hoş. Bana hoşçun. Pülümüz düştü. Aynen kırık. Biz günüme tayar çıkarken. O kattık eken. Aynen duramadı bu yüceğimiz. Küçü yetmedi kattık şikeli. Hani iki kişi de şu aynen tır şey yaptı. Hani ilk oramızı mı çıkarken aparat temsil var işte. Bana kanı nımamız çıktı. Bir tık kursa dinçin nıma çıktı. Bana biz hazı 51 cent taşıdık. 50 centimizi op kaldı diye bize ki ben şu 1 centim pulumuzu başına kaçtı tasma terle verdi. Bu 1 cent yitengemizden ona şuna kadar bir tasma ki terle verdi bize ki. Şuna kadar aparadık ya acayip. Rahmet. Diliş, satılış narkı. Bana şunu tahminen bu 2,5 metre. Atrafı da ve 55 mineken olup borup bir iş bilen. Yani şu yerge elbette Özbekistan gemez. Mana shu yerga hos kiramiz. Oh, hidi shunaqa zo'r. Ana u yerda shokolad qaynatishyapti. Bu yerda quymalar ekan shokoladni va mana shu yerga tamiz mana shokoladlar. Alyaska shokoladlari. Bir narsasi bor, bularga mana shunaqa special qo'shilgan shokoladdan bo'lar ekan. Navbat biroz ko'proq o'xshaydi. Mana bu shokolad bo'lakchalari, yong'oqlar bilan. Hatta qaraylar, balulan ham qilishdi shokolad oqayu, balu. Ajoyib. Mana xuddi biz sumalar qaynatamiz-ku. Shunga o'xshagan mana qaraylar, shokoladni quyiltirib qaynatilyapti, keyin uni quyiladi. Ha, shokolad qilinadi menimcha. Shokolad emas, quymalar qilib bir qolipga solinadi. Boyligi qimmat. Sohil bo'ylab yursangiz, mana kema. Mana shunaqa qora qutilarga duch kelasiz, nima deb o'ylash mumkin? Biz ham boshida o'yladik, nima ekan deb. Lekin qo'limizdagi qog'ozlarni tashlamoqchi bo'lganimizda bular aytishdi, mana shu yerga tashlashingiz mumkin deb aytishdi. Mana shu yerdan mana shunday qilib qattiq mana bu yerni bosib ochilar ekan, mana. Mana shunday qilib tashlar ekan. Bu asosan mana bu yerda Asa diyen knopkası bor, ochas. Sababi bu yerda asosan hayvonlar ko'p, ya'ni ayiqlar, turli hasharotlar, hasharotlardan burun ayniqsa shunaqa hayvonlar, suv osti hayvonlari. Nima deymiz, anu bo'ladi-ku yumron qoziqqa o'xshagan. Mana shu hayvonlardan kelib axlatlarni sochib yubormaslik uchun shunaqa mustahkam chiqindilar tashlaydigan qutilar qo'yilgan. Hozir mana shu vagonchaga o'tirib, mana naryodan o'tirib, xuddi shunaqa vagonchada hozir yuqoriga chiqamiz. Bu bilmayman, 2 metr balandlikda ekan, keyin sizlarga aytib yuboraman kartochkani ko'rib. Hozir men tezgina borib vagonchaga o'tirishim kerak. Chunki bu vagoncha hozir yuqoriga ko'tariladi.
Kaskalan, Juna, the Tramway, then stick. Mana Hazar Masho, the Kanki Balalik, the Bogan, Kurzan, Machima, Bo Seattle Shahra, the Beaches on Sackers Feet, Bo London, Sackers Feet, Manabo Paris, Tokus Beach Feet, Wa New York Tage Balalik, Birmingham Saxon Beach Feet. Lekin mana shu Junodagi tramvayning balandligi mana hozir 1800 mana ko'rindimi? Mana shu tramvay 1800 metr balandlikdagi tramvayda yuqoriga chiqdik, xudoga shukr pastiga tushdik va albatta videoda ko'rsataman, menimcha qiziq bo'ladi. Hozir esa ketdik. Va biz mana shu Hindni hozir o'zimizni metrga aylantirganimizda 1800 bu 548 metr balandlik bo'lar ekan. Hozir sizlar mana shu Juna shahrini aylanib chiqdik. Alaska shtatiga qarashli va xayr Juna deb qolamiz. Va keyingi bekat uchrashguncha xayr.